Farg'ona shahar tekstil massividagi tadbirkorning do'koni yarim tunda yoqib yuborilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavhada uyushgan guruh do'kon oynalarini sindirib, benzin qo'yib, o't qo'ygan holatda tasvirlangan video lavha tarqaldi. Holat yuzasidan Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumot beradi. Aniqlanishicha 2021 yil 5-oktyabr kuni bir guruh shaxslar o'rtasida kelib chiqqan kelishmovchilik sababli jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan jamoat joyida bir-biriga tan jarohati yetkazishgan. Shundan so'ng Y ismli shaxs va uning sheriklari bezorlik xatti-harakatlarini davom ettirib, o'zganing mulkini qasddan nobud qilish maqsadida O ismli shaxsga tegishli bo'lgan do'kon oynalarini sindirib, do'kondan yong'in chiqarishgan. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi bezorilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov davomida ishga aloqador bo'lgan barcha shaxslarning harakatlariga huquqiy baho beriladi. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Shu o'rinda Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilaridan yuqoridagi kabi holatlarga tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan rasmiy munosabat bildirmasdan hamda yakuniy qaror qabul qilinmasdan turib noo'rin xulosa qilmasliklarini so'rab qolmoqda.